Assalamu alaikum, hürmetli talebeler. Bugünkü mazurumuz biyoloji fanından Ceren İngiliz. Ceren Hüseyin İngiliz, asası ikkenliği. Demek bu mazurumuzu yaratış için bir de gireceden tüzüm organımız. Buradan birincisi Ceren'in tüzülüşü ve vesikası. Doğrusu da dastakki fikirler. İkincisi Ceren'in için tüzülüşü. Üçüncüsü Hüseyin kıtada düşünce. Demek bu Ceren özü aslında değil mi? Bu Ceren tekniknin tüzülüş birliği, funksiyonel birliği. Hüseyin'in umumi, hakelik, Allah'tan Allah'ın bir ötkezişte bütün bir vasıta sıfatı da demek hücayara vazife öteydi. Gördüğünüz slaytımızda Robert Hooke 1665 yılında hücayaranın dastlabki tüzülüşünü ökek hücayarası da körgen. Ve uşa ökek hücayarası da tüzülgen, tüzülme hücayaranın şekli ise selula yani içi boş katakça sıfatı da körgen. Çünkü bu malumatlar doğrusu da demek 19. asırda gelip olgan hücayranın içki tüzülüşü doğrusu da dastlabki fikirlerini yaratıp örgənin sekin asırlarının tecrübe asası da örgən işini başladı. Örgü örgənimiz bu hücayranın türlü kıl şekilleri nerv hücayrası, muskül hücayrası, koplavuç hücayrası, tuxum hücayrası demek organizmde hücayralar türlü kıl şekillerde birleşken olur. Muskül hücayrası uzun çok şekilde, nerv hücayrası kan iki kıl ganglionik ve nerv tolları hücayralardan tashkil topgan va hokazo. Endi hücayralarni 19-asrning 2-yarmida kelib hücayralar nazariyasini boyituvchi yangi ixtirolar o'ylab topilgan. Ana eksperimental tadqiqotlar yordamida hücayralarning bo'linishi, hücayralar orasida sitoplazmatik bog'lanish mavjudligini isbotlandi. Demak, hücayralarning tarkibi jihatdan asosan sitoplazma ularning eng muhim qismlaridan biri hisoblanadi. Sitoplazma hücayra tarkibidagi barcha organoidlarni o'zaro bir-biri bilan aloqasini bog'lab turish funksiyasini o'taydi. Bundan tashqari hücayrada juda ko'p organoidlar mavjud. Demak, hücayradagi bir organoid bilan ikkinchi organoidni o'zaro bir-biri bilan aloqasini bog'lab turuvchi endoplazmatik tor tuzilmasi bor. Endoplazmatik tor hücayra membranasi va yadro qobig'i. Bundan tashqari xloroplastlar, ekoplastlar yoki umuman aytganda boshqa xil lizosoma organoidlar bilan o'zaro bog'liqligini ta'minlab beruvchi muhim organoidlardan biri hisoblanadi. Endi bu joyda hayvon hujayrasi va o'simlik hujayrasini o'zaro o'xshashlik va farqlari keltirib o'tilgan. O'simlik va hayvon hujayrasida deyarli barcha organoidlar funksional va tuzilish jihatidan bir-biriga juda ham o'xshaydi, lekin ayrim organoidlarni sanab o'tganimizda, misol uchun xlorofil donalari bu o'simlik hujayralarida faqatgina o'simlik hujayralarida mavjud. Endi sodda tuzilgan hayvon hujayralarida ham ayrimlarda xlorofil donachalari bor, misol uchun egglinin, yaxshi egglinin. Bu xlorofil donachalari yordamida quyosh nuri tushgan to'g'ridan-to'g'ri tushib turgan paytida u fotosintez yo'li bilan organik modda sintezlab oziqlansa, quyosh nuri yo'q joyda esa bu saprofit usulida boshqalarning hisobidan yoki bo'lmasa suv bergan organik moddalar shimib olish yo'li bilan o'zaro qorin to'yizib ovqatlanishi mumkin. Endi hujayra asosan 3 qismdan tashkil topgan. Bu joyda juda ham katta ma'lumot bor. 3 qismdan tashkil topgan. Birinchisi hujayra qobig'i, ikkinchisi hujayraning sitoplazmasi, ya'ni suyuq qismi va hujayraning mag'zi. O'simliklarda hujayralarga ko'pinchalik mag'z so'zi ishlatilsa, hayvon hujayralarida esa yadro so'zi ishlatiladi. Endi bu mana shu sanab o'tilgan asosiy 3ta tuzilma hujayraning eng asosiy qismlari hisoblanadi. Bundan tashqari hujayraning turli xil organoidlari va hujayraning ichki suyuqligini yadrodan tashqari birlashtirib turuvchi tuzilma protoplazma deb ataladi. Endi hujayraning qobig'i o'simlik hujayrasi bilan hayvon hujayrasining qobig'idagi o'zaro farqi, o'simlik hujayrasining qobig'i birmuncha qattiq, ya'ni tarkibida kletchatka moddasi bo'lganligi uchun egiluvchan, bukiluvchan emas. Hayvon hujayrasida esa bunday modda yo'qligi uchun egiluvchan va bukiluvchan harakat funksiyasini ko'taruvchi hujayra qobig'idan tashkil topgan. Endi ushbu rasmimizda prokaryot, ya'ni sodda tuzilgan hujayralarni biroz qismlari bilan tanishtirib o'tilgan. Birinchisi hujayra qobig'i, sitoplazma, xromosoma, sitoplazmatik membrana, vakula, mezosoma, fotosintezni amalga oshiruvchi membranalar to'plami, ribosoma va xilchillar. Ular hujayraning, oddiy hujayraning qisqacha soddagina tuzilmalari hisoblanadi. O'simlik hujayrasi sitoplazmasida katta tayoqchalar shaklida mitoxondriyalar bo'ladi. Mitoxondriya o'simlik hujayrasida va hayvon hujayrasida energiya manbayi hisoblanadi. Tashqaridan kirib kelayotgan oziqa moddalar aynan mana shu mitoxondriyada
kislorod yordamida parçalanib, kislorod yordamida parçalanadi, energiya hosil qiladi. Endi mitoxondriyalar ko'pincha 0.6-0.8 mikrometr orasida bo'ladi. Ular mitoxondriyalar soni hujayralarda turli xil hujayralarda turli xil sonda bo'lishi mumkin. Ularning o'rtacha hisobi 2-2.5 ming donachani tashkil etadi. Yadro bu asosan hujayraning eng asosiy qismi, irsiyat birligi barcha irsiy axborotlarni saqlab turadi, hayot faoliyatini boshqaradi. Yadro asosan ikkita membranadan tashkil topgan, ikki membranali organoidlar qatoriga kiradi, tashqi membrana va ichki membrana. Bundan tashqari o'sha membranalarda poralar joylashgan bo'ladi, ya'ni yadroning teshiklari. Ushbu teshiklar orqali yadro shirasiga, ya'ni karioplazmaga sitoplazma orqali moddalar kirib chiqib turish harakatini bajaradi. Yadro barcha hayotiy faoliyatlarni boshqaruvchi eng katta tuzilma hisoblanadi. Buning tarkibida yadro shirasi, ya'ni karioplazma, xromosomalar, aytaylik, sintezlanayotgan DNK bo'laklari va hokazo DNK fragmentlari mana shularni tarkibida saqlab turuvchi katta tuzilma hisoblanadi. Endi hujayraga moddalarning o'tishi turli xil usullarda bo'lishi mumkin. Ya'ni gaz moddalarining o'tishi hujayra membranasi orqali bunga hech qanday poralar shart emas. Bularga diffuziya, ya'ni bosimga qarab turib gazlar harakatlanishi mumkin. Bundan tashqari qattiq moddalar ham hujayra membranasi orqali o'tadi. Ularga fagotsitoz qilish xususiyati deb ataladi. Endi fagotsitoz qilish xususiyati asosan leukosit qon hujayralarida juda ham yaxshi rivojlangan. Ichki shilliq parda hujayralarida fagotsitoz qilish xususiyati yaxshi rivojlangan. Ya'ni qattiq moddalarni iste'mol qilishda gap bu narsa. Bundan tashqari suyuq moddalarni hujayra membranasi orqali o'tishi bu pinotsitoz. Pino bu ichaman degan ma'noni anglatadi. Pinotsitoz suyuq moddalarni hujayra membranasi orqali o'tishiga aytiladi. Endi tirik organizmlarga xos bo'lgan irsiyat va o'zgaruvchanlik qonuniyatlari. Irsiyatning o'zi nima? O'zgaruvchanlikning o'zi nima? Irsiyat bu tirik organizmdagi barcha belgi va xususiyatlar. Xoh u yuqori tuzilgan taksonomik birlikdagi organizm bo'lsin, xoh sodda organizm bo'lsin, uning irsiyati mavjud. O'zida mavjud bo'lgan irsiyatlarni to'playdi. Bu irsiyatni esa hujayraning ichki borlig'i, ya'ni mag'zi, yadrosi yoki yadroga shakllangan yadroga ega bo'lmagan organizmlarda esa ularning xromatidlari, DNKlari yoki RNKlari orqali saqlanib turishi mumkin. Irsiyat bu barcha tirik organizmlardagi belgi xususiyatlar, o'zgaruvchanlik esa o'sha irsiyatga qarama-qarshi bo'lgan tushuncha hisoblanadi. O'zgaruvchanlik bu yuksak tuzilgan organizmlarda ota va onalikdagi mavjud belgi xususiyatlarni yangi avlodlarda o'zgargan holatda ko'rinishi bo'lsa, irsiyat esa o'sha avlodlarda aynan ota va onalikdagi belgi xususiyatlarning aynan o'zi takrorlanishiga aytiladi. E'tiboringiz uchun rahmat.